Bu hech qanaqa хайп video emas, akalar. 16 mingga haqiqatdan sizlarga nemisni mashinasini ko'rsatmoqchiman. Audi A6. Bu ikki turboligi, akalar. Naqd 265 ta ot kuchi, 0 dan 100 gacha bo'lgan tezligi 6 sekund tashkil qiladi. Ko'rishinglar mumkin. Mashinamizni обшивка lari hali ham bir ideal holatda turibdi. Bilasizlar, haqiqiy yog'ochdan yasalgan bo'ladi bular обшивка si. Salon qismini o'zingiz uchun bitta ko'ring, tiniqligini. Bo'ldi. Xudo xohlasa, endi olayotgan odam o't o'tiga qarab bitta химчистка qilib oladi. Okalar, to'g'risi, mashinamizda et betda краска bor. Bemalol kelib ustinglar bilan ko'rib olsanglar bo'ladi mashinani. 2013 yil ishlab chiqarilganiga qaramasdan, климат контроль lari, bu haqiqiy biznes sedan mashina bo'ladi, akalar. O'zini jalyuzisi ham bor, akalar, qarang. Bundoq qilasiz. Тонировка ham shart emas, ja issiq bo'ladi. Orqa qismlarini bitta ko'ring. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, akalar, pastda nomerlarimni qoldiraman, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. To'liq ma'lumotni ham yozib qoldirib ketaman, akalar.